Xullas, oddiy oilada katta bo'lganman. Kichkinaligimda otam o'tib ketganlar. Keyin adajonimman. Bitta qizlariman. Mayli, shirinlikdan oling, qani. Oy. Uzr. Hozir. Uzr, e'tibor bermang. Siz yevring. Rahmat, ishtaham bo'g'ildi. Erkak kishi sal akkuratniroq bo'ladi-de. Alo. To'xtab tur. Men uydagilarga o'zim javobini aytib beraman, xo'p? Bo'ldi, chiqib ketyapman mana. Voy, chol. Mana soqolingizga shirinlik tegib qopti. Keling, artib qo'yaman. Ehtiyot bo'lib yemaysizmi? Qarang, soqolingizga tushibdi-ya. Esingdami? Birinchi uchrashuvimizda ham mashinaga to'kib olgan. Esimda. O'shaning uchun sizga tekkanman-da. Men ham chakkimas edim-da, yoshligimda. Ha. To'ppa-to'g'ri. Voy, o'zimni boboyimdan. Inson qarisa ham vafosi qarimas ekan. Endi tushundim. Chiroylisini emas, vafolisini tanlash kerak ekan.